Assalomu alaykum kanalimizning aziz kuzatuvchilari. Oila uchun serialning ashaddiy muxlislari. Hozir biz sizlarga Oila uchun serialning eng qiziq va qaynoq lavhalaridan havola etamiz. Sizdan like, obuna va kommentariyada faol bo'lishingizni iltimos qilib qolamiz. Demak, biz boshladik. Akif va Ayla birgalikda rejalashtirgan tuzoqqa Rasul tushadi. U ularning barcha gaplariga ishonadi. Aslida bu ishlarni Akif rejalashtirgan edi. U fotograflarni chaqirib, Aylani suratga oldirtiradi. Menga qara, ichkarida ham yaxshilab suratga ol, tashqarida ham dedi. So'ng bu suratlarni borib kerakli odamga berasan. U o'zi nima qilishni biladi dedi. Suratchi xop dedi. So'ng Akif unga pullar tutqizadi. Agar sendagi 4 ta odam bo'lganda, barcha ishlarim 5 bo'lib ketar edi dedi Akif. Shundan so'ng suratchi Aylaning jarohatlangan holdagi suratlarini suratga oladi. So'ng Akif uni kelib Rasulga tutqizadi. Rasul, qara, bu suratlarni oilaviy janjal deb ertaga xabarlarda e'lon qilishmoqchi dedi. Ko'ryapsanmi? Bular e'lon qilinsa nimalar bo'ladi dedi. Rasul bu nohaqlikka chidolmaydi va tutoqib ketadi. Nimalar deyapsan Akif? Men Ayla bilan janjallashganim yo'q, unga qo'limni uchini ham tekkizganim yo'q dedi. Akif, bilaman o'rtoq, bilaman, lekin bu muxbirlar shuni suratga olishibdi va shunday chiqarishmoqchi dedi. Shu vaqt xonaga Ayla kirib keladi. Maylimi kirsam dedi. Ha, kel kel Ayla dedi Rasul. So'ng mana bu surat nima dedi. Ayla u yoki hech narsani bilmaganday suratga qaraydi. Iya, bu mening suratim qanday qilib olishibdi, nima bo'libdi dedi. Bilmadim. Uni yangiliklarda chiqarishmoqchi ekan oilaviy janjal deb dedi. Ayla nima bo'layotganini tushunmayapman dedi. Men kecha zinapoyadan yiqilib tushgan edim va shifokorga borgan edim. Ha, o'sha yerda meni bildirmasdan suratga olishgan dedi. So'ng Akif, ana endi buni muammosini hal qilishimiz kerak dedi. Bilasanmi Rasul, agar bu ovozi bo'lib ketsa, axir sen Rasul O'skayasan, sening nomingga dog' tushadi. Ishlarimiz ham orqaga ketadi dedi. Shunda Rasul, axir bularni men qilmadim-ku dedi. Xo'p, buni men tushunyapman, men ishonaman, lekin xalqni ishontirib bo'lmaydi-ku dedi. So'ng Ayla, mana men ajrim qog'ozini olib kelgan edim dedi. Rasul endi o'sha qog'ozlarni olayotganda Akif undan oldin chaqqonlik qilib oladi va hozir ajrashishning vaqti emas dedi. Ajrashishimizga bu ishlarning nima aloqasi bor? Axir biz bu sabab ajrashmayapmiz-ku dedi. Baribirda bu surat chiqqandan keyin ajrim haqida gap ketgandan keyin shov-shov ovozi bo'lib ketasizlar dedi-da ajrimni yirtib tashlaydi. Mayli, sen aytganday bo'la qolsin dedi Rasul. Shundan so'ng Akif, bilasizlarmi bugun nima qilamiz? Bugun oilaviy o'tiramiz. Sen Ayla bilan men esa Nebahatga xabar beraman. Bir restoranni buyurtma qilamiz. Jurnalistlarni, fotograflarni ham chaqiramiz. Bu ishlarni bosti-bosti qilmasak bo'lmaydi dedi. Rasulga bu ish umuman yoqmaydi, lekin noilojlikdan rozi bo'ladi. Shundaki, sen meni do'stimsan, men yordam ham bermasligim mumkin edi, lekin seni deb mayli yordam beraman deb o'zini yaxshi qilib ko'rsatadi. Men Semih bilan ham gaplashaman dedi. Bu suratlarni bosti-bosti qilamiz dedi. Dars boshlanadi. O'qituvchi sinfxonaga kiradi va barchalarga bilan salomlashadi. Sizlarga taqdirlash va tashakkur nomalarini topshirish menga yuklatildi. Tayyormisizlar dedi. O'quvchilar tayyormiz dedi. So'ng o'qituvchi birinchi bo'lib Asiyaga, so'ng Omerga, Aybika va barcha boshqa o'quvchilarga taqdirlash va tashakkur nomalarini bera boshladi. Kan Asiyaga qarab, "Menimcha sen taqdirlash olgansan" dedi. Asiya xursand bo'lib, "Ha, taqdirlash oldim" dedi. So'ng o'g'iljon, "Men unchalik ham yaxshi o'qimasam-da taqdirlash oldim" dedi. Shunda Umir, "Unda ustozingni qo'lini o'p" deb qo'lini tutadi. O'g'iljon xursand bo'lib uning qo'lini o'padi va quchoqlab qo'yadi. Shundan so'ng Umirga ham taqdirlash berishadi. "Ha, men ham taqdirlash oldim" dedi Umir. "Zotan sen olmaganingda hayron bo'lar edim" dedi o'g'iljon. "Men esa tashakkurnoma oldim" dedi Aybika xursand bo'lgancha. Susem esa, men taqdirlash ham, tashakkurnoma ham ololmabman deydi. Shunda durib, xafa bo'lma, men ham hech narsa olmadim. Ziroki xayolim o'qishda emas, boshqa odamlarda bo'ldi deydi u Asiyaga qarab. So'ng o'g'iljon, "Wonderful, men seni taqdirladim, lekin o'qish senga nima berdi?" deydi. "Tashakkurnoma" deydi Harika. So'ng, "Ziroki xafa emasman, chunki tashakkurnoma ham yaxshi" deydi u xursand bo'lgancha. So'ng o'g'iljon, "Ko'rdingmi, qanday yuragi keng sevgilim bor meni?" deydi. Asiya ataylabdan durukning jig'iga tegish uchun, "Kan, sen nima olibsan?" deydi baland ovozda. "Kan esa taqdirnoma" dedi. Bu gaplardan durukning jahli chiqib, "Ha, taqdirnoma olibsanmi? Sen juda ham mukammalsan, barcha narsada borsan" dedi. "Rahmat duruk" dedi Kan ham unga. So'ng qo'ng'iroq chalinadi va o'qituvchi, "Bugun vaqtliroq ketsangiz bo'ladi" dedi.
Şundan sonra Berk Aybike'nin yolduğu gibi aradı. Aybike, bugün vakti çıkarırkenimiz, biral yokları gibi aramız mı dedi. Aybike, juda ham vaklardım, lekin onamning ahvallarını bilesen. Hazır ularning o'rinlariga ishga borishim kerak dedi. Bunda men seni olib borib qo'yaman mashinada dedi Berk. Shunda Aybike, yo'q, zotan kechki payt tadbirda ko'rishamiz dedi. Mayli, unda faqat so'z ber, tadbirda bu joy yoqmadi, qo'shiq yoqmadi demaysan. Xo'pmi dedi. Bo'ldi, kelishdik, hech narsa demayman, buzmayman dedi Aybike ham kulib. So'ng qani ketdik unda deb Berk unga yo'l ochib beradi. Orhan ko'chalarda ish izlab yuribdi. Shu vaqt ishchi kerak degan e'longa ko'zi tushadi va o'sha yerga borib ko'rishadi. Kechirasiz, ishchi kerak deb yozibsiz dedi. So'ng sotuvchi: "Ha, bizga ishchi kerak, lekin bizga yoshroq odam kerak, chunki og'ir yuklarni tushirishimiz kerak. Siz bunga og'irlik qilasiz va yoshingiz ham katta" dedi. Orhan: "Tushundim, tushundim" dedi. So'ng u yashiklarga qarab: "Mana bu yashiklarni tashlab yuborasizlarmi?" dedi. "Ha" deb javob beradi sotuvchi. "Maylimi, ularni olib ketsam?" "Nima qilasiz? Axir u singan. Biror nima ortib tashisangiz ham yaroqsiz bular" dedi. Shunda Orxon: "Yo'q, men bularni o'tin qilib yoqaman" dedi. "Mayli, mayli, unda ichkarida yana ozroq bor. Men o'shalarni ham olib chiqay" dedi. Orxon yashiklarni o'tin uchun oladi. Aybike ko'rsatilgan manzilga telefondagi programma orqali yurib keladi. "Iya, bu Berklarning uyini ko'rsatyapti-ku" dedi. "Yo'q, bo'lishi mumkin emas, adashayotgandir" dedi. So'ng atrofga qaraydi, "Balki qo'shnilarinikidir" dedi. Lekin uyning atrofida boshqa uylar yo'q edi. U hayron bo'ladi va shu vaqt Berkning mashinasini ko'radi. "Ana, Berk ham kelyapti" dedi. Yomg'ir yog'ayotgani sababli Aybike Berklarning eshigining tagiga, panaga borib turadi. Berk ham hayron bo'ladi va mashinasidan tushib, "Aybike, sen bu yerda nima qilyapsan? Nima ishing bor? Axir ishga ketmaganmiding?" dedi. "Yo'q, men ishga keldim, lekin qara, shu manzilni ko'rsatyapti" dedi. Shu vaqt eshik ochiladi va Ayla chiqib qoladi. "Aybike, keldingmi? Men seni kutayotgandim. Zotan chiqib ketishim kerak edi uydan" dedi. Aybike hayron bo'ladi. "Siz meni nima uchun kutyapsiz?" dedi. "Iya" dedi Ayla. "Axir biz kecha kechqurun xabarlashdik. Onamning o'rniga tozalashga kelaman deding-ku" dedi. Aybike hayron bo'lgancha Berkka qaraydi. "Onam sizlarnikida ishlayotganmidi?" dedi. Berk uning ko'zlariga qarolmaydi. Ko'zini boshqa yerga olib qochadi va javob ham bermaydi. Uning o'rniga Ayla javob beradi. "Ha, onang biznikida ishlayotgan edi. U ish so'rab keldi. So'ng u ayolni uydan haydabsizlar. Men juda ham achindim va uyimizda yashashga ham ruxsat berdim" dedi. Shunda Aybike jahli chiqib ketadi va Berkka qarab: "Onam shu yerda yashayotganmidinglar? Nega menga aytmading?" dedi. Ayla: "Mayli, men kecha qolyapman Aybike. Kirganda barcha yerlarni tozala, zotan barcha kirlar ketsin. Boshlashing mumkin" deb uyga kirib ketadi. Aybike jahl bilan Berkka qaraydi. "Onam shu yerda yashayotgan ekanlar, ishlayotgan ekanlar, nega mendan yashirding? Nega menga aytmading?" dedi. "Chunki onang shuni xohladi" dedi Berk. "Onang aytmasligimni xohladi" dedi. Shunda Aybike: "Berk, biz sen bilan kelishgan edik. Nima bo'lsa bo'lsin, qanday vaziyat bo'lmasin, har doim ochiqchasiga barchasini ro'y-rost aytamiz deb kelishib olgandik-ku" dedi. Aybike: "Ishon, onangni lekin halokatga uchraganidan meni hech qanday xabarim yo'q edi, ishon menga" dedi. Aybike: "Men ketdim, kirganda uyingni o'zing tozala" dedi Aybike. Berk Aybikening yo'lini to'sadi. "Qayerga ketyapsan?" dedi. "Qayerga xohlasam o'sha yerga ketyapman, qoch yo'limdan. Sen bilan boshqa gaplashadigan gapim yo'q" dedi va unga jahl qilib ketib qoladi. "Aybike, shoshma, gaplashib olaylik Aybike" deb baqiradi uning ortidan Berk. Lekin Aybike uning gaplariga javob ham qaytarmay, ortiga o'girilmay keta boshlaydi. Berk uning ortidan borishni ham bormaslikni ham bilmaydi va uyiga jahl bilan kirib ketadi. Suzan Harikani bag'riga bosib uni maqtay boshlaydi. "Ofarin, bravo senga Harika. Boshimizdan shuncha qiyinchiliklar, og'ir kunlar o'tsa-da sen tashakkurnomani qo'lga kiritding. Sen o'zingni yo'qotib qo'ymading" dedi. Shunda Harika: "Ha, oyi, men ezg'ilashlarga yo'l qo'ymadim. Men harakat qilaverdim va harakatdan to'xtamadim va shu tashakkurnomani qo'lga kiritdim" dedi mag'rurlanib. So'ng u oyisining bir taxlab qo'ygan kiyimlariga nazar soladi. "Bular nima? Bularni nima qilmoqchisiz?" dedi. Shunda Suzan ozgina xijolat bo'ladi. Buni ko'rgan Harika: "Yana ularni sotmoqchimisiz?" dedi. "Yo'q, yo'q, bu safar kiyaman" dedi Suzan. "Iya, qayerga kiyasiz?" dedi kulib Harika. "Bilasanmi, Rasulbek meni kechki ovqatga taklif qildi. Bir do'sti italyan restoran ochayotgan ekan" dedi. "Rasulbekmi?" deb kuladi Harika. "Yo'q, yo'q, sen o'ylagandek emas. Sen boshqacha o'ylama, shunchaki bu ovqatlanish" dedi. "Yo'q, oyijon, bu yerda shunchaki ovqatlanish yo'q. Axir o'zingiz kecha kechqurun nima dedingiz?" dedi. "Nima debman?" dedi hayron bo'lgan Suzan. "U odam ayoliga ajrashish protokolini berdi deb aytdingiz-ku" dedi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, biz yana o'z odatimizga sodiq qolgan holda sizlarga keyingi kelajakda bo'lib o'tadigan eng qaynoq, eng shiddatli rivojidan taqdim etamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Demak,
Rasul va oila munosabatlari ancha iliqlashib boradi, hattoki ular turmush qurmoqchi. Bunga Akif to'sqinlik qiladi. U Suzanga qo'ng'iroq qiladi va Suzan, men barchasini Rasulga aytmoqchiman, o'rtamizda bo'lib o'tgan voqealarni dedi. Shunda Suzan, yo'q, bulardan nima foyda? Akif, o'tgan ish o'tib ketdi. Senga ham, menga ham bundan foyda yo'q dedi. Xo'sh, sen nima uchun unga turmushga chiqmoqchisan? Mendan qutulish uchun, meni tashlab ketish uchunmi dedi. Shunda Suzan, yo'q, men baxtli bo'lmoqchiman, Akif, baxtli bo'lish uchun turmush qurmoqchiman dedi. Akif kuladi. Ha, sen mendan boshqasi bilan baxtli bo'la olmaysan, eshityapsanmi Suzan? Mendan boshqasi seni baxtli qila olmaydi dedi. Suzan yalina boshlaydi. Iltimos Akif, unday qilma. Unday qilma, iltimos dedi. Shunda Akif, yo'q, sen meni shunchaki e'tiborsiz qoldirib keta olmaysan. Sen meni shunday qoldirib ketmaysan dedi va jahl bilan telefonni o'chirib qo'yadi. So'ng Suzan nimalar qilmoqchi bu dedi va yana qayta-qayta Akifga qo'ng'iroq qilaveradi. Lekin Akif qo'ng'iroqlarga javob bermaydi.